Assalomu alaykum, qadrdonlar. Universal Mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, azizlar, anchadan beri barakolkadan videorolik ishlamay qo'ygan edim. Mana boshladik. Hozirgi video emas, pardalar haqida bo'ladi. Pardalarni ko'rsatib chiqamiz. Bu yerda pardalar juda ham arzon. Pardalar narxlar bilan tanishtirgandan so'ng esa gilam bozoriga o'taramiz. Ya'ni ishlatilgan gilamlar, ana shularni narxlar bilan tanishtirib chiqamiz. Hozir mana shu pardalar narxlar bilan tanishtirishdan boshlaymiz. Tomosha qilyapsiz, savdo yaxshi ketyapti bu yerda. Chunki arzon bu yerda pardalar. Keyin gilam tarafga o'tamiz. Bo'lmasam, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri 5-chi mikroyonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor. Bu bozor asosan shanba kuni bo'ladi. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanunda boshladik. Yaxshimisiz, opa? Ishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Ishlaringiz yaxshimi? Qarang, mana bu yerda pardalar zo'r sotilyapti, qarang. Hammasi ishlatilganmi yoki yangi? Yangi, rulondan pichilgan. Yangi? Ha, yangi hammasi. Tanishtirishni boshlaymiz bo'lmasa. Qaysi parda yaxshi hozir kunda? Zo'r ketyapti. Pardalarimiz hammasi yaxshi. Bu kadifelarimiz, 1,5 da 3. Ochib turib ko'rsating bir ortasini. Ko'kni oling, ko'kni. Ko'kni oling, ha. Hozirgi haligi modadagi? Ha, hozirgi modadagi rang mana shu. Nomi nima deyiladi buni? Kadifenda 1,5 da 3. Qancha bu? Bittasi, bir jupi. 220 qilib beraman bir jupini. Bu hozir qarang. Bo'yi nechi, eni nechi? Bo'yi 280. Eni chi? Eni 1,5 da 3. 1,5 da 3. Nechta mana shu turishi? 250 kami bor. Qanchaga berasizlar 250 ming kami? 210 ming, 220 ming qilib beramiz. Ha. Eshik pardalarimiz, derazalarning chekkasiga. Bu eshikka bu? Bu eshikka. Eshikka. Yana yaxshi-yaxshi pardalardan ko'rsating. O'zingizlar tikasizlar bularni? Ha, uyda o'zimiz tikamiz. Azizlar, bu pardalar ishlatilmagan, bular hammasi yangi. Mana toshli pardalarimiz bor. Toshlimi yo toshparan dedim buni? Yo'q, bular jemchukli. Jemchukli. Siz rasmlarini ham bir yo'l aytib o'tsangiz. 5 metr, 5 metr 300 ming kami bor. Razmeri nechi buni? Bu 5. 5 metr. 5 metr. Inigami? Iniga 5 metr. Iniga 5 metr. Mehrob pardalarimizda. Bo'yigacha? Bo'yiga 280. Bo'yiga 280 ekan. Hozir buni metrlab sotiladimi yoki shundoq? Mana shu turishi. Qancha mana shu turishi? 300 ming kami bor. 300 ming kami bor ekan mana shu turishi. Toza turetskiy parda. Turetskiy pardami bu? Turetskiy bu. Yaxshi parda ekan-da. Endi boshqa pardani ko'rsating. Yana mana bu pardalardan ko'rsating. Mana bu parda ham ko'pchilikning uyida bo'ladi. Ha, bunisini ko'rsatasin? Mayli. Bular grimbalq deydi. Hozirgi zam grimbalq deydi, zamonaviy hozirgilarda. Qarang, hozir biz Namangan shahridamizda dastavka qilib yetkazasizlar? Dastavkamiz bor. Gapirsam kerakmi? Bu ham 1,5 da 3 o'xshaydimi? 1,5. Bo'yi 1,5 mi? Yo'q. Eni 1,5 da 3 metr. Ha, eni 1,5 da 3 metr. 280. Ularimiz 3 metr 150 ming kami bor, opa. Bitta derazaga. Bularni qancha dedingiz? Bularni 250 ming kami bor. 250 ming kami bor. Demak, bu grimbalqda? Bular grimbalq. Hozirgi zamonaviy. Yana qaysi pardani ko'ramiz? Ma, sochiq pardalarimiz bular. Sochiq deydi bular. Bo'yi 1,5 bu buni? Bularni bo'yi 280. 280 bo'yi. Sochiq pardalar bular. Eni chi? Eni 5 metr. 5 metr, 6 metr. Hozir bu 5 metrmi? Bu 5 metr. 5 metr. Puli qancha ekan buni? Bular 250 ming kami bor deb 210 mingdan qilib beryapti. Ana shunda turishi pardani. 250 ming kami bor, 200 ming berasizlar? 200 mingdan qilib beryapti. Berasizlar. Demak, tushunarli. Pardalar, qaranglar, bu yerda pardalar juda ham ko'p mana. Agar sizga mana shu pardalar yoqsa, mana ekranga nomer yozib qo'yilgan, shu nomerga telefon qilib gaplashib. Mana hozir yangi tul pardalarimiz. Hozirgi kunda qadoy ketayotgan pardalar qaysi? Shular hammasi hozirgi zamonaviy pardalar hammasi shu. Qanaqa parda bu, nima deyiladi?
Bu derazalarga, mehrovlarga 5 metrdan 250 kami bor. 250 so'm kami bor. Razmerlari qanaqa buni? 280 bularni. 280 inimi? Ini 3 5. Ini 5, 280 bu yo. 3 metr, 5 metr. Deraza pardalar. Deraza pardalar. Ular 150 mi kami bor, xola? Bu pardani ko'ramiz. Qanaqa pardalar? Bu sochiq pardalarimiz, 3 metr. Deraza pardalarimiz. 3 metr ha? Ya, 3 metr. Puli qancha bo'ladi? Bularni 150 deb, 150 ming so'm deb 120 dan qilib beryamiz. 120 ming so'mdan qilib berasiz. Buni razmerlari qanaqa bo'ladi? 3, 280 bo'yi. Ha, 280 ga 3. Bular kadifellar. 1,5 da 3. Rangli pardalar ha, bular eshikmi? Kadife, eshik pardalar, mehrovlarni chetiga, derazalarni chetiga, eshiklarga 1,5 da 3 bular. Puli qancha shundan? Bular 250 deb 220 dan qilib beramiz bular. 220 dan qilib berishadi. Do'stlar qaranglar, mana bu yo'lni bu yerda-da, mana ketayotgan bular yo'l, o'tadigan yo'l, mana shu yerda sotishadi. Agar bozorga kelganingizda topishingiz oson bo'lsin deb mana qarang, bu tarafda gilamlar bor. Unda nomeringiz necha sizni? 90 li. 90 li? 740 52 72. 99 li yana bor. Xo'sh. 017 18 31. 31. Kodi nechi hozirgina? 99 li. 99 li-ga. Men pardamiz hech bo'lakam. Azizlar, hozir mana pardalar bilan tanishib chiqdik. Endi esa hozir gilamlar bilan tanishamiz. Videorolikni oxirigacha tomosha qilib, informatsiyalarni bilib oling, ya'ni narx-navolarni. Ketdik qani gilamlarni oldiga. Azizlar, mana gilam bozoridamiz. Gilamda savdo ketyapti. İkisi aynı ayet 35 mi? Zorlu. Mana şu gelenlerin abzor kılıyormuş. Ay alt kişi. Mağanda bala olan mı? Narklar. Şöyle. Tanıştırıp çıkarmış. Şadistan. Siz gelmez. Ay böyle diyor. Ne diyor? Mana şu son gelen diyen bazor. Diye gelmiyor. 30 gel. Ölüm öyle. Ölüm. Kaçça sonra dina? 650 mi so? Mana bu gelen. Niçin niçin bu gelen? Bu 3K 5 gelen. 3K 5 gelen. Turetski. Turetski. 3 metrga 5 metr. 650 ming. 650 ming. Siz qanchaga beraman deyapsiz? Men 750 ming qilib beraman deyapman. 750 ming. Endi 100 ming so'm ekan orasida. 50 ming deb chiqaraman. Bering shuni bo'lmasa 650. Yo'q, tushib beraman dedim. 850 ming so'm. Yo'q, yo'q. Qo'lni berman. Mana mushukman. Bo'ldi, yana nima qaytaramiz. Hech ketmasa bering. Pulni bering. Savdo qiziq-a, shundan shuni atayna. Ana, atani shu yerdan video qilyapman. Ana bu ham 3K 5. Mana bu ham 3K 5 beraman. Ha. Bu ham o'sha narxda beraman. Bu ham 3K 5. 850 ming so'm. Oxirgi narxi qanchaga berasiz bularga? 750 qilib beraman. 750. Mayli, o'tib beraman bular klient birinchi marta emas. Kelib turgan doimiy klientlarga ozgina o'tib ham beramiz. 3K 5 750 ming. Mana o'sha ham 3K 5 700 ming so'm qilib beramiz. Mana bu? Ha. 3K 5. O'zbekiston. Ochingchi, qilib ko'raylikchi. Ochinchi mana 3K 5 gilam. Yaroshga olamiz sizdan hozir yana. Bo'ldi, xudo xolasi. 3K 5 gilam. Qancha beryapsiz? Buni. Oxirgi narxi qancha bo'ladi? 750 ming kami, 700 ming qilib beraman buni. Do'stlar, buni oxirgi narxi necha pul? 700 ming, 700. 700 ming? Ha, 700 ming. 700 ming so'm ekan mana bu ishlatilgan gilam. Qayerniki bu? Bu Super Madonna, Super Madonna. Super Madonna, Super Kristina gana? Kristina, ha, Madonna Kristina bitta. Super Kristina, Super Madonna bo'lib qolasiz. Siz qildingiz to'g'risi ya, xudo duo. Aytganingiz qancha? 650 mingga. Ha, 650 gidiyor. Oya, rozi bo'lsangiz shuni bera olaman, rozi bo'lsangiz. 20 ming so'm sizdan so'radim, lekin bu narsa bular narsa emas. Yana 10 ming rozi. Yo'q, oya, ishoning 700 mingdan pastga sotmayapman bu narsani. 670 bo'ldi. 670 ming so'm pul bo'ldi mana. 670 ming so'm berdingiz. 670 ming so'm sotildi mana. Sizlar mana shu gilam 3K 5 670 ming so'm sotildi mana. Turistik gilam. Klientlarga uchun. Klientlar uchun arzonroq. Demak, hozir narx-navoni aytilganda sizlar ham tortsangiz shunaqa narxga berishadi. Bozor qilsangiz. Qo'l ko'tarish kerak. Ha, tabriklayman. Qulluq nima deydi? Murod bo'lsin. Nigo
Bora xabi. Bilasizmi yo ketaverasizmi? Demak, endi tanishtirishni boshladik. Qaysi gilamdan boshlaymiz? Mana shu boshdan boshlayveramiz. Boshidan mana gilam. 2.20 ga 5.60 Bakuni gilami. Toza shers gilami. Bakuni. 600 ming so'm qilib beramiz buni. Sotilishi 600 ming so'm. 750 ming kam bor dedingiz, 600 ming qilib beramiz. Mana ular Xiva gilam, 2 ga 5. 700 ming so'm deymiz, 650 mingga qilib beramiz uni ham. 2 ga 5. 2 ga 5. 2.5 ga 3.5 chexski gilam bu. Chexyanikimi? Ha, chexyaniki bu. Bu 500 ming so'm, 400 ming so'm qilib beramiz bularni. Bunisi ham shunaqa, turistik 2.5 ga 3.5, yangiroq holatda. Super. Super Kristina bu ham. Kristina. Turistik. Xiva gilam nech pul? 1.5 millionda 500 minggacha bor Xiva gilam. Razmeriga qarab. Qadinchi mana bu opaga 500 ming, 400 ming, 350 minggacha bor. Bo'ldi xo'p aya. Ish bo'lganmi o'zingiz? Holatiga qara. Siz tayin normal. Ha, holati. Ko'rish ko'rish kerakmi? Telegramdan tashlasangiz ko'ramiz. Endi taxmina bo'la. Ish 300 mingligi ham bor, 150 mingdan ham olamiz, 300 mingdan olamiz, 500 mingga ham olamiz aya. Вообще o'ris. Ha. 2 ga 3 bo'lsa shunaqa-da. Ha. Boshladik. Mana uni davom etamiz. Bular 2.5 ga 3.5 dan. 350 mingdan qilib beramiz. Bular Rossiyski 2 ga 3 dan. Xolosa bu. Ha. 300 ming kam bor deymiz, 250 mingdan qilib beryapmiz. 250 ming so'mdan. 250 ming bo'lishi, sotilishi. 250 ming so'mdan aka. Sotilishi 250 ming. Ko'tarinchi, mana gilom ham. Bular Xiva gilamlar. Xiva gilamlar. Ana o'zlar xizmat qilgan Xiva gilamlar bular. Bular 350 mingdan qilib beramiz. 300 mingdan? 300 mingdan ham qilib beramiz. Nechigi nechi bu? 2 ga 3. 2 ga 3. Ha. 2 ga 3 bu. Ha, 2 ga 3. Endi do'stim, buni narigi tarafdagi ham siznikimi? Ha, ana shundan yaxshiroq bir obzor qilamiz-a. Ha, mana. Qani ko'rsatavering. Ey, kim chu? Mana tiniq ekan. Mana 3.5 ga 6 sa. Bu 1 million 200 ming so'm. Xivani kim bu? Turistiksa. Hozir 3 ga 5 sotdim-ku, o'shani 3.5 ga 6 sa. O'shandan bir xil. Kattaroq ekan bu. Ha, kattaroq razmeri. O'rgan narxi qanchaga berasiz? Bu 1 million sotilishi. 1 million so'm. Sotilishi 1 million 200 ga ham bor deb. Bu yangiroqmi deyman? Yo, razmeri katta. Razmeri katta. 3.5 ga 6. 670 mingga berdingiz uni. Buni ham 3 ga 5. 750 mingga bersangiz kerak. Yo, buni oxir 1 million. Oxirgi 1 million. Buni oxiri 1 million. Mana yondagisi yondagisi. 3.5 ga 4 bu. Bu rabochiy gilam 750 mingga qilib beramiz. 750 ming? Ha, 700 mingga qilib beramiz. 700 mingga. Ana bu uzun uzun gilamlarchi. Bular 3 ga 6 si 1 million 100 ming so'm. Uchinchi bunda savol. Fortuna gilam bular. 900 ming, 800 ming holatiga qarab qilib beramiz bularni. 900 ming, 800 mingga berasiz. Ha. 3 ga 2 300 mingga. Bunaqasi nechi dedingiz? Bu 3 ga 6. 3 ga 6. Uzunasi 3, eni 6. Yondagilari qanaqa? 3 ga 4.5, 3 ga 4. Ekan u ham 800 mingdan kam bor. Bular yangi gilamlar. Ha, yangi gilamlar. Ha, yangi. Endi mana shu yerda so'rayman. Yangi gilam bilan mana bu yangi gilam bilan mana bu gilamlar o'rtasida qanaqa farqi bor? Xizmatida ancha farqi bor. Xizmatda misol qanaqa? Yuvganda qanaqa holatga keladi bular? Bular yuvganda qanaqa holat bo'ladi? Bular sintetikasi hozirgilarning sal ko'proqligi hisobiga yuvganda kirish ko'proq bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan endi mana ularda bilmayman sifat ko'p yaxshiroq ishlatgan ekan shilik. Uncha ko'p kirmaydi. Lekin xizmati ham o'shanga yarashur. Demoqchimanki, eski gilam ham yaqinlashib qolganda yangi gilam narxiga. Ha, eski gilam va yangi gilam narxi pasti bir xil. Solasangiz, ba'zilari sal arzonroq. Ha, qimmati ham bor. Xivalar qimmat ham tushadi, yangi gilamga nisbatan. O'sha nimani sabab? Xivalar toza shers, sintetik emas. Hozirgi toza shers gilamlardan ham olsangiz bo'ladi, ular xivadan ancha qimmat. Oddiy xalq uchun ancha qimmat. O'shaning uchun xiva arzonroq tushadi ularga. Ularga toza shers olaman deganlar. Bular 3 ga 5 da. Bo'lsa 3 ga 6 si 950 ming, 850 ming qilib beramiz. 3 ga 5 si 850 ming, 750 ming qilib beramiz. 3 ga 5 si 3 ga 5. Bu ham germanski bu. Germaniyaniki? Ha, germanski bu. Shersmi bular? Pol shers. Yarim shers, yarim sintetika bular. Yaxshi. Mana bular eskiroq shkliga. Bular 2.5 ga 3.5, 2 40 ga 3.40 dan. 300 ming, 350 mingdan qilib beramiz. 300 350 ming, ha? Mana bu qanaqa gilam bu? Qayerda? Bu 2 ga 3 dan. 2 ga 3 dan. Qaysi davlatdagi bu? Imperial gilam deydi. Oldingi gilam. 3.5 ga 4 bor aka. 4.5 yo'q. Bu bizda ishlab chiqargan? Yo'q, bizniki emas, bular preskim ish kerak.
preski fortuna gelam deydi bularni. Mayda mayda gul, bedana gul deydi bularni. Qancha turadi bu? Bular 350 mingdan. 350. 2ga 3lar. Mana bu 3 mana bu. Bu 2, bu ham 2ga 3 germanski bular. Orqasi linolimli bo'ladi. Orqasi linolimli bo'ladi. Chang tortmaydi. Shuning uchun zak o'tkazmaydi. Ba'zi palosdan tagi chang ketadi-ku. Ustiga o'tkazadi-ku, bu ustiga o'tkazmaydi-da. O'sha hisobiga linolimli qilingan. Germanski bular. Bular 400 ming so'm, 350 ming so'm, 300 ming so'mgacha qilib beriladi bular. Holatiga qara. Endi bular kimniki? Siz kim? Bular sherikdan 3.5 ga 5 dan tushgan mana shu uchalasam 3.5 ga 5 dan. Bular 1 milliondan kam bor mana xonaga? Aka mana bular, nechta pul mana bular? Agar baypaqa? 3.5 ga 5 dan ha bular? Ha, 3.5 ga 5.5, 5, 6. Puli qanaqa puli? 1 million 100 kam bor. Mana bu 1 million 100 kam bor. Ha. Buni mi? 1 million, bu 1 million 100 kam bor. Bu sotildi. Qanchaga sotildi? 1 million 200 mingga. 1 million 200 mingga mana shu gilam sotilibdi. Nechigi nechi bu? 3.5 ga 5 u ham. 3.5 ga 5. Ishlatilgan gilam ha? Ha. Mana ko'ringlar-da, ishlatilgan gilam mana bunaqa chiroyli bo'ladi-da. Ishlari boshqacha bo'ladi. Qancha ziyon bo'ladi? Befoyda. Zo'rda bu. Ishlatilgan gilam. Xo'p, inna kamiga bera olmayman. Inna qilmasa. Ana bu yoningizdagi qancha? Orqangizdagi. 3.5 6. Puli qancha? 1.5 million kamdir. 1.5 million kamdir. Shu ha. Xo'p, demak mana shulardan iborat. Ana pastdagi gilamlarni ko'rdik, xolaslarni. Demak, ukam mana shu gilamlarga siz uchun telefon qiladi, gilamlar sabab sotib olamiz deb. Dastavka bormi, dastavka? Dastavka qilib beramiz, xudo xolasa. Qayerga dastavka? Mana Namangan shahrida turgan bo'lsak, Namangan bo'yicha dastavka qilib beramiz. Zo'roqlarga bo'lsa, pochta qilib chiqarib yuboramiz dastavkamizni. Endi sizlarda postoyanno gilam bo'ladi, olib kelasizlar, sotasizlar, to'g'rimi? Sizlarda ko'p bo'ladi. Shuni hisobiga men nomer yozib qo'yganmiz. Nomeringiz necha? Jivo xolasa. 93 lik, 261 99 22. Telegram nomeram shundan. 99 22 27 22. Ha, 22. Telegram nomeram bor shunda. Telegramdan murojaat qilsa ham bo'ladi. Tushunarli. Azizlar, mana gilamlarni mavzusini tugatdik. Mana bu yerda ham gilamlar bor, mana sotishyapti. Lekin o'tgan safar bu yerni chiqargandik videosini. Shu sabab bu yerni video qilmadim. Sababi bilasizlar, agar xohlasangiz kanal yaxshilab tekshirsangiz, ko'rsangiz shu yerdagi gilamlarning narxlarini ko'rasiz, voqea narxlarini. Bo'lmasa videorolikni mana shu yerda yakunlasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.